Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Siz Doppli bola kanalidasiz. Men Jahongir yaqin fursatlar ichida sizga O'zbekistonga kirib kelgan yana bir elektromobilni ko'rsatmoqchiman. Agar tayyor bo'lsangiz, like ni bosib qo'ying va g'irt o'zbekcha ta'rifni ko'rasiz. Qani ket. Do'stlar, bugun ta'riflab o'tmoqchi bo'lgan avtomobilimiz elektromobil hisoblanadi va uning kompaniyasi Covin Auto hisoblanadi. U avtomobillar ishlab chiqaruvchi kompaniyasi o'z navbatida bizga tanish bo'lgan Jetour nomli avtomobillarni ishlab chiqaradigan Cherry kompaniyasi hisoblanadi va ularning Covin Auto hamda Cherry kompaniyalarining qo'shma korxonasida ishlab chiqarilayotgan elektromobiliga ko'zimiz tushadi. Bu elektromobilning nomi esa KI3X Pro hisoblanadi. Ushbu avtomobil nimani yon tomonlari va orqa tomonlar optikalariga nazar solib o'tmoqdamiz. Ushbu avtomobilni ta'riflab o'tishdan avval men buni qaysi avtomobilga va qaysi avtomobillarning qismlariga o'xshashini fikrlarda, ya'ni kommentariyalarda qoldirishingizni so'rab qolaman. Ushbu avtomobilning mana bu optikalariga e'tibor bering. Orqa tomondan juda ham chiroyli ko'rinadi va mana bu chiziqning ulashib ketganligi esa yana ham bir husn bag'ishlab turibdi meni nazarimda. Mana bu logotipga e'tibor berasiz. Bu logotip aynan Cherry'ga o'xshab ketadi, ammo bu Covin Auto'ning logotipi hisoblanadi. Bu logotipni yodingizda saqlashga harakat qiling va kelgusida mana shu avtomobillarning bir qancha komplektatsiyalarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana buning orqa uzoqdan ko'rinishi, yon tomonlari, bu yerda Pro EV yozuvi aynan o'sha bu avtomobilning aytib o'tishimiz kerakki, benzinda, ya'ni ichki yonilg'i dvigatelida ishlaydigan turkumlari ham mavjud bo'ladi. Bu yerga keltirilgan esa aynan elektromobil hisoblanadi. Eshikni yopgan holatda uzoqdan yon ko'rinishlariga e'tibor beramiz. Avtomobilning gabariti o'lchamlari albatta 4 metr 40 santimetrga teng, ya'ni uzunligi 4 metr 40 santimetr. Bu o'lcham bilan aynan avtomobil o'zimizda ko'chalarda ko'p yurayotgan Seltos yoki Tracker avtomobillarga o'xshash va bir sinfdagi avtomobil deyishimiz mumkin. Faqat bu avtomobil elektromobil hisoblanadi. Elektromobil dedik, xo'p, bu avtomobil qancha quvvat oladi, qancha vaqtda quvvat oladi va qancha vaqtga yetadi degan savol doimiy dolzarb va eng qiziqtirgan savol hisoblanadi. Demak, avtomobil bir quvvatlashi 8-9 soatgacha maksimum darajada bo'lishi mumkin yoki 7 soatda yoki 6 soatda ham bo'lishi mumkin. Sizning qanchalik qanaqa darajadagi zaryad qiluvchi vositalardan foydalanishingizga bog'liq bo'ladi. Demak, bu avtomobil 400 km yura oladi va o'zining quvvati esa akkumulyator sig'imi deydi. Akkumulyator sig'imi 53.6 kilovatt soatga teng. Demak, avtomobilimiz mana shu va 160 ot kuchiga ega, maksimum 130-150 tezlikda harakatlana oladi. Ortqa yon tomonlariga va mana bu faralariga, balonlariga e'tibor beramiz. Keling, balonlarni ham shu joyning o'zida ta'riflab o'tamiz. Avtomobilning balonlari, ya'ni shinalari 215 ga hozir qayerda edi? 215 ga 55 va 18lik diskalardan foydalanib o'tishgan. Avtomobilga shundoqqina e'tibor bersangiz, ancha-muncha baland turibdi. Ya'ni yerdan balandligi ancha-muncha balandligi ko'zingizga tushadi. Men o'zim rostamakasiga metr bilan o'lchab ko'rdim. Bu yerda 20 santimetr. Men endi adashgan bo'lishim ham mumkin, chunki eng past nuqtani ilg'ay olmagan bo'lishim ham mumkin. Lekin men o'lchaganimda aynan 20 santimetr yerdan balandlikni his qildim. Ya'ni bu eng oxirgi anaqa akkumulyatordan hisoblaganimda, tak qismidagi akkumulyatordan hisoblaganimda. Mana yon tomonlari ham o'ziga yarasha turibdi. Qandaydir nima deydi? Uzoqdan qarasangiz yo'l tanlamaslarga o'xshab ketadi go'yoki. Mana bu past qismlari aynan mana shunday kayfiyatdagi dizaynda yaratilgan. 360 kamerasi borligini ham eslatib o'taman. Bu yerda aynan
yon qayrilish chiroqlari va 360 gradislik kamera mavjud. Yonlari ham ixchamroq, kompaktniroq mashina deyishimiz mumkin. Menga avtomobilni old tomondan ko'ra orqa tomoni juda ham yoqdi. Rostini aytsam, orqa faralari mana bu mona chiziqlar bir tomonda o'sha moda bo'lgan chiziqlarning qo'llanishi albatta menda yaxshi taassurot qoldirdi. Va endi biz mana bu yerda ham xuddi benzinga o'xshatib qopqoqcha qo'yib ketishgan benzinda yuradiganga o'xshab, lekin buni aynan zaryadchik akkumulyatorga zaryad qiladigan joyi bor va bu joy yana oldingi qismida ham bor. Bu yerda katta voltligiga, ya'ni 380 volt bilan zaryadlasa bo'ladigan qismi bo'lsa, bu yerda esa kamroq qismi bo'ladi. Va buni eng qizig'i, mana shu jarayonni xuddi benzin bakni ochgan singari mana bu joydan qo'l bilan ochishingiz mumkin ekan. Qiziq. Va bu yerda esa benzin bakning o'rniga esa uni aynan tokning belgisini ko'rsatib qo'yishgan. Xullas shunaqa qilib ichkariga ham kirib oldik. Ichkarida esa mana ichki qismga e'tibor bering. Ichki qismga bu yerda multirol mavjud. Bu yerda raqamli digital uskunalar paneli deyishimiz mumkin. Bu yerda ham stabilizatsiya mavjud. Qiyalikdan tushish funksiyalari, mana bu joyda cruise control bor. Oddiy cruise control o'rnatilgan avtomobilga. Endi esa bu yoqda esa nima bor? Bu yoqda stop start tugmasi, ovozni multimedia ovozlarni pasaytirish, ko'tarish, sport va eco rejim mavjud va 360 gradislik kamera mana shu joyda knopka tarzida berib o'tilgan ekan. Bu yerda esa avtomobilning aynan kalitlari, podstakanliklar, ya'ni stakanlarni qo'yadigan joy mavjud. Bu yerda tormoz, avto holding va mana bu ishi joystickchamiz. Oldinga orqaga qilib 3 ta neutral driving, ya'ni yurish va orqa zadning funksiyalari o'rnatilgan. Bu yerda esa avtomobilda bezprovodnoy, ya'ni simsiz zaryadlash tizimi mavjud telefonlar uchun albatta. Bu yerda mana bu tugmachalar esa o'ziga xos qilib ishlangan va odamni qandaydir o'ziga tortadi va professional ishlanganiga o'xshab menda ta'sirot qoldiryapti. Mana bu esa climate control mavjudligi ishora. Avtomatik tarzda climate control mavjud demak. Demak, bu yerda mana shu iqlimga oid tugmalar mavjud. Bu yerda esa 10 düğümden sal ko'proq hajmdagi multimedia paneli monitori hisoblanadi. Bu albatta sensor, musiqalar mavjud va bu yerda konditsioner mavjud. Demak, mana shu narsalar bu yerda mavjudligini ko'zimiz tushadi. Materiallarga ham e'tibor beramiz. Materiallari yomon emas. Yaxshi ishlashgan. Bu yerda ham eshikning yaxshi, bu yerda ham materiallar va bu joyda esa qattiqroq materiallardan qo'llashgan. Bu albatta akvaprintga o'xshash plastikmi? Alyuminiy mahsulotlari ham mavjud. Mana umumiy taassurot yomon emas avtomobilda va eng muhimi bu yerda panorama bor va boshqa avtomobillardan farqli o'laroq biz uncha-muncha ko'p ko'zimiz tushmagan bu yerda panorama faqat pardalari ochiladi, lekin mana bu oyna esa ochilmas ekan. Qiziq. Va lekin oxirigacha bo'lgan bu jarayon ya'ni oxirigacha bir xil oynalik ancha-muncha chiroyli ko'rsatyapti. Uzr, signalni bosib yubordim. Chiroyli ko'rsatyapti va tepadan qaraganda bu deyarli panorama bilinmaydi. Qiziq. Faqat qora rangda deb o'ylashingiz ham mumkin. Mana shu ichki jihati, ko'rinishi mana shular va biz orqa tomonini ham ko'rsatamiz. Faqat cho'zib yubormaslikka harakat qilamiz. Mana orqa tomonlari ham ancha-muncha keng. Mana old tomonlariga e'tibor bering. Dizayni ham yomon emas. Yaxshi taassurot qoldiradi. Endi qarang, bu avtomobilga taklif qilinayotgan narx bo'lsa 30 ming atrofida belgilangan. Menimcha mana shu summaga loyiq bo'lsa kerak. Va orqa tomonini ham yukxonasini ham ochsam mana bu joyda yanada bizga oydinlashadi. Yukxona ham ancha-muncha, menimcha 400 litrga yaqinroq, 330 atrofida bo'lsa kerak. 330 400 ga yaqin, 400
350'ler atrafıda bana bu joyda ise 3 kilovattan ziyotroq akkumulyatorcha akkumulyatorlarni zaryadlash quvvatlagich simlari mavjud va mana bu joyda ise maktabga xuddi olib boradigan popkamizga o'xshatib qo'yishibdi, lekin bu mahkamlangan ekan. Qoyil. Xullas, bunu bo'shatib o'quvchilarga berib yuborsa ham bo'ladi. Yaxshi fikr bo'lardi. Va bu orqa tomon elektroprivod emas, shunchaki mexanik tarzda. Mana. Yana ham ko'rsataman yon tomonlarini. Mana shu aynan 5 Xongji avtosalonida mana shu avtomobilning aynan mana shu rangi keltirilgan hozirgi kunda va biz oldini ochamiz. Oldida nima bor yoki bo'shmi degan savolga shundoqqina javob beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Oda, mana bu topdik. Mana avtomobilni old kapotini ichida mana bu joyda esa o'sha simimiz bor. Hozir buni ham qo'ysak bo'ladi. Faqat endi qo'lim bilan ko'tarib turibman kameraga olish uchun. Sovutishga yordam beradigan suyuqliklar hamda bu yerda mana bu joyda sim kelgan, bu katta zaryadlash uchun albatta. Mana bu os qismida esa u yoqda motor bor, elektrodvigatel. Bu 160 ta ot kuchini yoki 120 kilovatni belgilaydi va old privetli, ya'ni old tortadigan avtomobil. Mana bu joyda esa o'zimizning odatdagi akkumulyatorchamiz ham mavjud va bu yerga Cherry kompaniyasini logotipi tushirilgani ham bunga avvalgi aytgan ma'lumotimga ishora desak ham bo'laveradi. Mana bu nima vazifani bajaradi? Albatta, bu yerda tokni taqsimlash vazifasi ko'p ehtimol bilan bajarilsa kerak. Mana shu old qismida xuddi shunday qilib qismlar, elektrodvigatellar va unga kerak bo'lgan jihozlar joylashtirib o'tilgan. Yomon emas, albatta bu ochiq an'anaviy tarzdagi ko'pchilik elektromobillar yopiq kelyapti, lekin bu avtomobilda ochiq ekan. Mana ko'radigan narsamiz shu bo'ldi. Bunda yopib qo'ysak ham bo'laveradi. Mana bu yerda esa yana Covin avto. Voh. Qattiqro yopvardimi? Mana shu avtomobilimiz haqida qisqacha sizga ma'lumot va avtomobilning eni ham aytib o'tmabman. Eni avtomobilning 1 metr 83 santimetr. Balandlik bo'lsa 1 metr 64 santimetr, undan 6 hisoblanadi. Avtomobilga yana 1-2 razmerda balandroq, ya'ni 1-2 o'lchamdagi balandroq diskalarni, balonlarni qo'ysak, yana ham ochilsa kerak albatta. Mana shu avtomobil haqida. Mana bu esa yasama va chiroy uchun qo'yib o'tilgan va eng muhimi avtomobil juda ham yumshoq. Men buni his qilib ko'rdim, chunki mana bu podveskalar ham, ya'ni orqa mustaqil tarzda ishlaydigan g'ildiraklarning kuzovga o'rnatilishi ham bunga dalolat beradi. Mana shu mana bu tomonlari ham menga yoqdi va eng muhimi mana bu joyda o'ziga xos havoni kesadi deb qo'yishgan menimcha. Mana bu jarayon yoki mana bunday turib mashinani tortishingiz ham mumkin. Albatta bu hazil. Mana shunday teshikchalarni qo'yib o'tishibdi. Yomon emas. Demak, avtomobil haqida umumiy taassurotlarni kommentariyalarda, ya'ni izohlarda qoldirishingizni so'rab qolamiz. Sizlar bilan men Jahongir bo'ldim. Narxini ham e'lon qildim. 30 ming atrofida belgilangan. Siz kredit leasing ko'rinishda ham xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Manzil esa 5 Xongji avtosaloni, bu Sergeli 6A dahada joylashgan 5 qavatlik bino, shaxmat simon bino bo'lib, siz mana bu katta halqa yo'li, ya'ni betonkada kelayotganingizda Sobir Rahim tomonidan kelsangiz, mana bu haligi nima deydi, yer usti 2-chi bekatdan o'tgandan so'ng uchraydi, ya'ni siz mashina bozoriga yetmasdan shuni shu avtosalonni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, kanalimizni yanada ko'proq bo'lish uchun, yana ham kuchayish uchun bizni qo'llab-quvvatlashda davom etsangiz, biz yana ham xursand bo'lamiz va sizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etishda davom etamiz.